Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videomiz faqat erkaklarimiz uchun foydali maslahat bo'ladi. Erkaklarimizda mikrobli, zamburug'li, infeksiyali kasalliklar bo'lsa, uy sharoitida qanday davolash mumkin bo'ladi? Ular haqida sizlar bilan qisqacha gaplashamiz. Sizlarga imkon qadar uyda davolanishni maslahat bermayman. Bunday holatlarga siz albatta shifokorga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Juda ko'p erkaklarimiz musofir yurtlarda ba'zilar shifokorga ko'rinishga tortinishi mumkin, ba'zilarda dokumentlari bo'lmasligi mumkin, ba'zilarni imkoniyati bo'lmasligi mumkin shifokorga ko'rinishga. Shuning uchun sizlarga ozgina bo'lsa ham foydam tegish uchun sizlarga rolik qilib tayyorladim. Sizda mikrobli kasalliklarni sezganingizda, sizda achishish, qichishish yoki zamburug'li kasalliklar, bu molochnica deb aytiladi. Tvoroksimon suyuqlik, oppoq tvoroksimon qatiqqa o'xshagan suyuqlik bo'ladi. Bu kasalliklar qayerdan yuqadi? Bu kasalliklar banyadan yuqishi mumkin, sochiqdan, sovundan, jinsiy aloqadan yuqishi mumkin bo'ladi. Uy sharoitida metronidazol, nistatin tabletkasi ertalab ovqatdan keyin, kechqurun ovqatdan keyin iste'mol qilinadi. Ovqatdan oldin iste'mol qilib bo'lmaydi, chunki achchiq bo'ladi, oshqozonga zarar berishi mumkin. Uy sharoitida bir kunda 3 mahal ramashka choyi iste'mol qilsangiz bo'ladi. Ramashka choyiga bir kichik qoshiqda asal aralashtirib, bir kunda ertalab, kechqurun obedga iste'mol qilsangiz bo'ladi. Ramashka choyi ham shamollash uchun, prostata bezi shamollaganda juda yaxshi foydasi bor. Bunday vaqtda ovqat bilan ko'proq chesnok iste'mol qilsangiz, chesnok infeksiyalarni, mikroblarni o'ldirishga juda yaxshi yordam beradi. Yoki chesnokni maydalab, sutga qo'shib aralashtirib ichsangiz ham bo'ladi. Bir kunda bir marta. Erkaklarimizda infeksiyali kasalliklar, zamburug'li kasalliklar, prostata bezi shamollaganda lavrov list damlamasi ham juda ham yaxshi foydali. Birinchi uslubimiz, bir pachka lavrov listni 2 litr suvga qaynatasiz va lavrov list bug'iga o'ttirishingiz kerak bo'ladi 10-15 daqiqa. Ikkinchi uslubimiz, 250 gram suvga 4-5 dona lavrov listni solib past olovda qaynatasiz. Bir kunda 3 mahal ertalab, kechqurun obedga 3ga bo'lib iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi. Birdaniga iste'mol qilib bo'lmaydi, davlenani tushiradi. Lavrov list damlamasi infeksiyalarni o'ldiradi, shamollashga juda yaxshi foydasi bor. Sistit kasalligi, tez-tez hojatga chiqish sistit kasalligini ham davolashga yaxshi yordam beradi. Diflukan tabletkasi ham juda yaxshi mikroblarni o'ldirib, molochnitsa, zamburug'li kasalliklarni davolashga juda ham yaxshi yordam beradi. Retseptiga qarab bemalol iste'mol qilishingiz mumkin bo'ladi. Ikkinchisi, fluconazol ham juda ham yaxshi infeksiyali, zamburug'li kasalliklar uchun sizga ham olib foydalanib ko'rishni tavsiya etaman. Agar o'z vaqtida davolanmasangiz, zamburug'li infeksiyali kasalliklarni o'tkazib yuborsangiz, bu xronitskiy bo'lib qoladi sizga. Xronitskiy kasalliklar yillab davomida siz qiynalasiz, yillab davomida davolanishingizga to'g'ri keladi. Yoki bo'lmasa, o'z vaqtiga davolanmasangiz, sizga teringizda toshmalar toshib ketishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun sizga bunday holatlarga birinchi o'rinda shifokorga murojaat qilishingizni tavsiya etaman. Uy sharoitida men yozib qoldirgan retseptlarni bemalol iste'mol qilishingiz mumkin bo'ladi. Sizda infeksiyali, zamburug'li kasalliklar yoki kuchli shamollash borligini his qilsangiz, sezsangiz, bu vaqtda sizga jinsiy aloqa qilish taqiqlanadi. Davolanish jarayonida siz juftligingiz bilan birgalikda davolanishingiz kerak bo'ladi. Bu vaqtda siz o'zingiz davolanib, sizni juftligingiz davolanmasa, jinsiy aloqa qilganda sizga qaytib yuqib qoladi. Shuning uchun bunday holatlarga albatta juftligingiz bilan birgalikda davolanishingiz yoki jinsiy aloqa qilish taqiqlanadi. O'ylaymanki, bu qisqacha videomiz sizga foydali bo'ladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Videolarimiz ko'proq insonlarga foydali bo'lishi uchun do'stlaringiz bilan ulashing. Keyingi videoda ko'rishguncha, hammaga xayr, sog' bo'linglar.